Assalomu alaykum. Insonlarga yaratganning bergan ne'matini adog'i yo'q. Bular moddiy va ma'naviy ne'matlar. Kimlardir moddiy ne'matlarni ulug'lasa, kimlardir ma'naviy ne'matlarni qadrlaydi. Yana shunday tuyg'ulardan biri insonlar orasidagi oqibat tuyg'usi. Bugungi qahramonimizning siz uchun so'zlab beruvchi hikoyasi aynan mana shu tuyg'ular bilan bog'liq. Keling, yaxshisi hozir ularni studiyaga taklif qilsak-da, bular haqida o'zlaridan so'rab bilsak. Eslatib o'tamiz, qahramonimizning ismlari o'zgartirilgan. Nurali aka, marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nurali aka, studiya ortida boshlagan hikoyangizni endi tomoshabinlarga bir boshidan hikoya qilib bersangiz. Endi shu voqea bo'lguncha qadar boshqa inson, boshqa fikrlovchi odam edim. Endi to'g'risini aytsam, men bu narsalarni ko'pam farqiga bormasdim. Hali bizmabdi-ku bu. Ana. Ana kuni yetuvdim. Hali bizib tashagin, butdi bizib tashagin deb. Hali bizmasdan mana bitta narsasini qo'l urmabdi-da. Hali buzilmagan narsaga sizlar sotamiz buni. Klient qidirib yotibsizlar. Buzilmagan bo'lsa, buzish kerak, tezlashtirish kerak. Hozir kiyimlarni shunday almashtirib o'zimiz buzib tashlay qolaylik. Yo'q, mani vaqtim yo'q, o'qish ketishim kerak. Ey, pulini olgan-ku. O'zi bizni berish kerak-ku. Lekin yomon ish qilibsiz, sal qog'oz qatdan oldingiz. Ey, salam shu. Sekinroq gapiring, qo'ni qo'shnida eshitib qolsa, bitta qishloqda gap birpasda tarqaladi. Devorga ham quloqi bor deydi, yana gap so'z chiqib yurmasin. Endi buni buzib bersin, xohlasa kranda buzib bersin, xohlasa bir traktor olib kelib buzib bersin. Bularga qo'yib bersang buzmaydi. Yuraveradi mashinani cho'zib. O'zi chol bo'yotgan bo'lsa, bitta nabirasi bor. Qanaqa buzadi shuncha katta mo'g'ilani? Ey, sanjim o'tir. Bizi beradi. Hozir ko'p kishilashib boramizda. Bir dag'dag'a qilaylik. Bir yaxshilab qo'rqitib qo'yaylik. Traktor olib keladimi, boshqa olib keladimi? Tekis qilib bersin. Qani ketdi, yurlaring. Gap. Dardim buyurma, mana bu ishni qilsa, taqilat. Chaqirlaringchi. Qattiqroq taqil. Kim ekan endi shu paytda? Hozir. Makan. Ha, Nuriddin. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, nima bu hali ham buzilmagan? Yo'q, hozir o'zida hammamiz birgalashib buzib tashlaylikmi? Endi nimaga bizga buzishimiz kerak? O'zi aytgan ekan, o'zlari. Erkakda lavz bitta bo'ladi. Endi amaka buzib beraman degan, siz buzib bermaysizmi? Amaka? Ya, to'xtab tur endi. To'xtab turlaring. Dada. Ha, qizim. Kel. Sen kirib tur. Kirib tur. Endi Nuriddin, gap bunda. Endi sen bilan kelishuvdik. O'zing aytding.
bizi beremen dediğim. Hay yani bitti tekniki çakırsaydın, bir saatlik iş gibi bu. Ya pülü yiyor mu? Şimdi Murali bir tane arsayla düşündüm sana. Az günü bir konsiyonu yıkılır, kartışka savcılığı ilk kere. Şu bir gün yarım günü işim kaldı, beni kurtturur. Cabbarık kızı adam sen de. İşim var değilsen ha yani. Abi bu benim korvasam. Benim iş kılıp ötü bızıp. Abi bu lege uyucayı kılıp başkasını kıberişim gereği mi? Abi biz hani hem vaktimiz var. Biz bu lege şaşırmasam benim bu muydu? Sana doğru düşündüm ben. Yende Nurali seni yapayını şunu durum ben. Biz hani otelerimizden birbiri bilen albugen. Konu hoşunu çilekigen. Birbiri de akıbet bugen. Şu sebepten senge itibat geldim. Sen sabır kıyın. O zaman ne kadar mutlusun? Allah'a uysal. Satmaz mısın? Şimdi Nuruddin. Uysalemem mi? Satamem mi? Şimdi bir an ne senin işin? Doğru, olmasın. Doğru. Orta. Benim işim yok. Yani soradım, koydum da. Yani şaşırıp. Şimdi yok sen. Sadece itibat geldim. Yeterim ben de. Anu hatta senin şüpheyim var mı? Yok, hatta kurdum. Ben ondan şüphelen atkenim yok. Ballarını korup durun ben, hemen bana toparım ben, tutarım ben. Özleri de tok. Şimdi şunlarsan sabır kılıç mümkün ki. Şimdi özü niyet ne ben düşünmedim. Ya şimdi sen hem doğru çıkıyorsun. Ben kolumdaki hattı, ya hüccet hem kılıçın mümkün bile sen mi? Şimdi koyunu koşuna, aşına ağayını bu birge katta böldük. Şimdi sotma sot yürüyüşümüz şimdi yaraşmasa gerek şimdi hüccet kurtarıp. Erte geçe senge fırsat. Erte geçe bizi bir gün. Şunu kıla alasam mı? Hareket kılaman yani. Ha, kıla alasam mı? Hareket kılaman. Yani bir uzun kolumdan ki gelecek hareket kılaman değil mi? Ha şunu bizi taşıyken bana kıladığa işimi borçluyum. Sen yetuvatken teknikalegen bana aşıkça pulum yok. Ortak. O şey pinsemge tırıçılık kılıp rozgarı tebrak durup ben. O zaman haberim var. Öyle bir şaraitim ben. Bu gel bilen ne mi demezsen? Bu cahayı biz miyim ben de bakışım sen? Yok. Hatırcam bugün. İrteden başlayıp buzup veremem. Ada, kesim gene suat karayın. Ha, bol da cimtar yendi senem şaşmayın. Hulles, Nuruddin. İrtege bizi veresen. İrtege senge şu vakt. Hatır cembul. Bıptı. Bıptı. Kana hemen yürü. İş bir şenge bak. Tırıçılık yine kılların. Kecha gaplashganimda ertalab yo'lga chiqamiz deyshgan edi. Hayronman, haligacha kelishmadi. Adashib qolishmadimikan? Hayronman. Bir kep ketgan og'aymiz, adashmagandi. Bilmasam. Dada, men ko'chani boshiga chiqib ketsammikan, qarab kelardim. Bo, zo'r bo'lardi, bo. Xabar qilasan kelsa. Ha. Shu og'aynimni ham ko'rmagan kuni qolmadi. Sağ bo'ladi yordam qilsin. Kuchani boshida to'rtta kishi ko'ringandek bo'ldi. Ikkita yosh bolasi ham bor u. Ikkita yosh bolasi bo'lsa, demak meni do'stim. Sen borib, ularni shu yoqqa boshlab kel. Onasi darrov dasturxon tuza, choylarni tayyor, damni hammasini tayyor qil. Do'stim kelib turdi onasi. Kelinglar, kelinglar. Assalomu
suvarda çarçamı. Yok yok çarçası yok. Uzun yaxşı mısın? Yaxşı rahmat. O uzgar köptü mahallelerin. Ha mahalleler. Ha uzgar köptü. Çıralı yıkıda halıza. Çıralı bu köptü. Kostuymasın. Ben bir kıyamdı bu darahla küçük yine küçük yine. Ha şu, şu yigitle tuğul geldi. İkken mi bu darahla? Ha bana yigitle ya. Bana 14 yaş 15 yaş buluş attı. Hancı vakti oldu de ya yoldan. Hani hani yürüyor. Hani hani şu tarafta. Yürüyorlar. Hani yürüyor. Cüdeye hırsan kılıyla kelim. Vay sağ ol. Cüdeye hırsan kılıyla. Sağ ol. Yoldaş baba rahmet ukam. Ovqatlar zo'r bo'pti, maza qildik. Chiroyli taomni tayyorlab qo'yibsizlar bizga kelishimizga. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Yaxshi kutib oldingiz, rahmat Xudoga shukr. Ancha yo'l yurdik-da, charchab qonimiz ochib, shunga xab bo'lmasin. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Boshimiz osmonga yetdi sizlarning deganlar. Oy qarash o'tganmikan? Qarab havoroq qo'y, senindan ham havoroq qo'y, charchab uxlab qoldimmi? Hovliga chiq, hovlini ko'rsat, mahallani ko'rsat. Mahallani bolalarini tanishtirib qo'y. O'rtoq bo'linglar. Xo'pmi? Ha, qanib boringlar. O'rtoq bo'ling. Chiqinglar. Xo'p. Ey, yashinglar. Sizlarni rasa o'rab qo'ydik. Ha, o'rasi bor ekanman. Rahmat, yaxshi ham. Sen bor ekansan, yo'ldosh. Bo'lmasa, bilmadim, o'zi qatti boradim. Boshingizdan shuncha musibat o'tganda men jim qarab tura olmasdim. Rahmat. To'g'risini aytsam hiçam kütmegen idi. O gün otan buna kıladı, oylamegen idi. Yüdenem haydaştı. Ne uyum var, ne bir mer olsun, bir narsam var, hiç narsam yok. Hakkı barışı bilmek oldum. Oy oy oy, menden başka ayol bosa. O uyda bir günem yaşamaydı. Ya şunca sabır kıldım. Şunca sabır kıldım, sabır kıldım. Sabır yamçı kosası tularken de. Ugey bari baram, ugey eken. Her gün arzıma genlerse ge uruş çıkaradı ya karay. Ve bollarımı yiyip oturken avukatıdan hem uruş çıkarışadı. Şimdi bilsem, ulanın niyeti. Şu biz oturken uyumuzu, yerimizi alışken de aslında karay. Nimalar qilib tashlashmadi, qarang, shunaqa ham bo'ladimi? Bolalarim bechora ham bizga qo'shilib mana sarson bo'lib yuribdi-da endi singiljonim. Siqilmay aka. Uyingiz bo'lmasa ham, joyingiz bo'lmasa ham, menga o'xshagan ukangiz bor, menga o'xshagan do'stingiz bor. Rahmat aka. Xudo xolasa o'zimni farzandlarimga qanaqa sharoit qilib bergan bo'lsam, o'zimni uy-joyim qanaqa qilib qilgan bo'lsam aka sizga bundan ham ortiq qilaman, Saloh xonim. Rahmat ukam, yaxshi ham bor ekansiz. Uyingizni umuman cho'ktirmang. Rahmat. Qayerga borishni bilmadim ukam. Oxir keyin to'g'ri sizlarga kelardik, o'sha kuni gaplashganimizdan keyin. Aka, ko'p siqilmang. O'sha o'g'il otangiz bera olmagan uyni, hovlini o'zim berishga harakat qilamiz. Yuring, men sizga bitta zo'r joyni ko'rsataman. Xudo xolasa xursand bo'lasiz. Mana mana bog'ladi zaniki. Yo'l tarafdan chiroyli qilib o'rab qo'yganman. Ha, yaxshi. Bog' katta. Shu yerdan xudo xolasa chiroyli qilib uy solamiz. Umuman tashvish qilmang. Mangami? Sizlarga. Maza qilib qo'shni bo'lamiz xudo xolasa. Voy, rahmat, rahmat. Ham akukachilik, ham do'stchilik, ham qo'shnichilik bilan ketadi xudo xolasa. Rahmat. Shu yerdan joy solamizmi? Chiroyli qilib solamiz deyo xudo xolasa. Rahmat, yo'ldosh boy, rahmat ukam. Siz ko'ngil umuman cho'ktirmang, men borman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Zaniyni sizni uyingiz. Umuman siqilmang. Bo'ldi, xo'p, rahmat yo'ldosh boy, rahmat. Aka. Mana xudo xolasa uy ham bitdi. Juda ham ko'ngilli ish bo'ldi. Rahmat senga ham ukam. Mana shu bog'roqlar, piyodai toklar hammasi sizga aka. Maza qilib jiyanlar bilan yeb, ortganini ro'zg'orga ishlatib, aka maza qilib foydalaninglar. Shu mana bog'roqlar bilan sizga aka. Rahmat yo'ldosh bo'y ukam. Rahmat. Bu yaxshiligini hech ham unutmayman ukam. Rahmat. Xudo xolasa
sen menga qilgan yaxshiligingni men albatta qaytaraman. Uyini ham, mana shu bolalaringni ham bir kunmas bir kun qaytaraman. Ukam, men qaytara olmasam, mana jiyaning o'g'lim qaytaradi, xudo xohlasa, ukam. Aka, siz uni qadamang. Men xolis yaxshilik qilganman. Yo, ukam. Minnatli. Menga qara. Xolis yaxshilik. Bitta gapiraman. Men qaytara olmasam, mana jiyaning o'g'lim albatta qaytaradi. Demek sizning otangiz Qosim otaga Yo'ldosh bobo o'z yeridan yer ajratib uy qurib bergan, shundaymi? Ha, u paytlarda insonlar orasidagi mehr oqibat juda ham ulug' edi. Ammo nimaga ammo? Bittat o'g'li tutib olish qiyinmi shuncha? Shunda asablarimni qoldirmadi buchi. To'g'ri, boshingni qo'sa. Voy! Tutdingmi to'g'ri? O'sar, o'ysaraga o'xshaydi, basharasini qara. Yit attin qursin. Oyog'ini sindirib yubormaymi? Endi nima qilasan, oyog'ini sindirib, to'g'ridan to'g'ri qozonga bosamiz. Borganda tez suvlarni tayyorlagin, patlarini yulamiz, shartta bo'yinni sindirib yevaramiz buni. Birov tog'ini yeyish sal g'alati emasmi? Nimasi g'alati? Nimasi g'alati? Ha? So'yasan. Shunda asabim qolmadi-ku bolam mani. Ha? Bu qo'shniga ziyoni tekkandan keyin hech ham bir gunohi ham yo'q, yesa bo'ladi. Bo'l, tez, obor. O'sar, oysara. Shuna jonimga tegdi bular, shuna jonimga tegib ketdi. Hay, hay, o'g'loy, qay qop ketyapti. Endamcha hovliqasiz. Vay, men tog'im olib ketyapti-ku axir o'g'lingiz. Nima? Vay, qarang o'g'lingizgacha olib kirib ketmasin uyingizga. Xo'sh, shartta so'yib tashlaydi. Mahalla bo'yicha bitta sizda tog' bormi? Vay, nimaga dedim? O'zim ko'zim bilan ko'rdim o'g'irlab chiqqanini. Qo'rasida yo'q. Bitta sizda bormi tog'? Bitta menda. Axir u bizani ro'zg'orimiz. To'rtta tog'. Kiring hovlimga, nechta tog' yuribdi, aylandi. Shunda o'z asabimga mashina tegdingiz. Bor ko'lekka. Siz gapirmang umuman. Bilding qanaqaligingizni sizda. Nima qanaqa ekanman? Qanaqa ekanman? Mana tog'im mo'g'illab o'tiribsizlar. Bildik. Boshqa qo'shnilar ham gapiryapti sizlarni. Menga qarang-e. O'chiring ovozingizni, eshitdingizmi? Bitta siz tog'ingiz bormi? Zo'rmisiz shunchalik? A? Voy sharmanda. Boring-e. Ko'p sharmaqlik qilmang. Qanaqa siz qo'lingizni tortingmi? O'zingizni qishloq. Hali qo'lam ko'tarasizmi menga? O'zingizni qishloqingizda qilasiz. Sharmanda. Voy uyat, sharmanda. Qishloqing boshingda qolsin. Tovuqchi eblagan boqadi, bildingmi? Eblamasang nima qilasan? Birona butun ziyon berib hamma joyiga. Qishlog'ingga ham o'tsin. Yelkami chuqur ko'rsin. Hali shoshmay turlaring, hammangga ko'rsatib qo'yaman. Xon, yaxshimisiz? Voy, birov haqida umuman qo'rqmaydi, qo'shningiz. Voy, nima bo'ldi yana? O'z ko'zim bilan ko'rdim o'g'li tog'i mo'g'illab ketayotganini. Tog'imni tanisam, onasiga o'g'loyga aytsam, yo'q, bizni tog'imiz deydi. Sizni ham tog'ingiz o'g'illab ketuvdi, eshitdim sizni tog'ingiz o'g'illaganmi? Yo'q, o'g'illamagan, oyog'ini sindirib hovlimizga tashlab ketdi. Voy, menikini butunlay olib kirib ketdi, tiriklayni olib ketdi. O'z ko'zim bilan ko'rdim. O'zimni to'rtta tog'im bor edi, shu kunimga yarayotgandi. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Bular odami haqida umuman qo'rqmas ekan. Voy, qumri sizga bir gap aytsam, xo'jayinim borib bilib keldilar qanaqaligini. Qanaqa ekan? Voy, u yerda ham ancha ishlar qilib qo'ygan ekan. Shundan quvg'in bo'lib kelgan ekan bizani qishlog'imizga. Yo'q, voy, so'rab surishtirib keldi. U yerda ham ular ota ukalari ularga joy ajratib bergan ekan. O'shalarga sabr qilmasdan, rozi bo'lmasdan har kuni janjal bo'lar ekan uyda. Voy, otasi o'g'aymas ekan. Yo'q, otasi o'g'aymas ekan ularni. Ular ko'pchilik ekan. Ular ota-onasi o'tib ketgandan keyin uy ustirasi ham janjal bo'yotgan ekan. Ularga o'shandan keyin uy joy ajratgan, yer ajratib bergan, shunda ham ular rozi bo'lmasdan har kuni janjal bo'lar ekan uyida. Hey, undan ham yomoni, katta yangasini badnom qilibdi u. Voy, shunchalikka boribdimi? Bu er-xotinni yolg'onlari, badnomlari oshkor bo'lgandan keyin qishloqdan haydab solgan bularni. Yo'q. Shuning uchun bular uysiz, joysiz qolib ketgan. Ha, unda ham quruq chiqmabdi bular. O'sha joyi, yer mulkini sotib chiqib kelgan ekan bular. Puli bor ekan. Yo'q.
Vay, ular shunchalik o'zini bechora solishdi-ku. Yo'q, bechora emas. Mana qarang, sizni ham kuningizni ko'rsatyapti. Hamma qo'shnilarga azor yetkazyapti bular yana. Vay, Qumrixon, yana bitta gap chiqdi. Yerga, uyga, sizlarga jaraq-jaraq xo'jayingizga pul bergan ekan-u. Vay, kim aytdi? Ha, o'g'loy o'zi hammaga shang'illab ovoz aqib yuribdi-yu. Vay, to'ba, yaxshilikka yomonlikmi? Yoki xo'jayinim rostdan ham pul olganmikan? Bilmasak, shunaqa gap yuribdi. Vay, to'ba. Mayli, Qumrixon, nima qilamiz endi? Mani ham 3-4 ta tog'im bordi, shular kunimga yaravatdi. Buyurmasin shu tog' shularga. Ya, xormay, xormay qolsam aka. Ye? Nima aka? Kelin. Ha, mana shularni tortib o'rab qo'yib otdim-da. Urib olsizmi bu yoqlarni? Ha, o'rayman-da. Sal g'alati emasmi, Qosim aka? Nimasi g'alati? Ye? Ha, bu yerni menga berdingmi? Sizga berganman bu yerni. Tag'an noto'g'ri tushunmang. Bizani qishloqda hech kim uyini atrofini ham, ko'chani ham o'ramaydi. Birovning ninasi ham yo'qolmaydi bu qishloqda. Ye, menga qara, Yo'ldoshov ukam. Ha, buni o'ramasam bo'lmaydi. Yo, hali unisi molini olib o'tib ketadi. Hali unisi bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib, karvon saroy bo'lib qoldi u bet. Uni to'g'i betdi, buni kuchigi betdi. Ha, o'rayman de, mani joyim bo'lganda keyin. To'g'ri, Qosim aka, endi qo'na qo'shnichilik shunaqa bo'ladi. Ye. Endi siz bu qilgan ishingiz xato. Ye, nimasi xato? Bu hech kim bunaqa ish qilmagan. Bizning qishlog'imizga kelib, endi sizlardan ko'rdi. Ha, endi men boshlayman-da, endi. Men boshlayman-da, endi Yo'ldoshboy. Yo, nima? Javob ber, minnat qilasizmi? Yo'q, yo'q, aka. Fisa billoh. Ha, bo'ldi. Xolis berganman yerni, bilasiz-ku. Ha, menga ham shu joy. Sizga bo'ldi, men o'zimni yerimni o'zim o'rayman. Ha, yo'q, bemalol, bemalol. Nima qilsangiz qiling. Faqat shu ko'rganlar yana har xil gap so'z chiqizmasin deyman-da. Ey, nima gap so'z chiqaradi? Ey, men birovni molini boqmayman-ku qo'limda. Ey, menga qara, Yo'ldoshboy. Baribir sen menga mana shu yerni berganing bilan qishloqdoshlaringni oldi, mana qo'n-qo'shlaring yondi, joyi sotdi degan gap bo'ladi baribir. Ey, yo'q, ey, yo'q, ey. Siz u odamlar gapirgan gapiraveradi, aka. Asosiysi, biz okukachiligimiz yo'qolmasa bo'ldi. Men odamlar gapirgan umuman qiziqtirmaydi. Biz ikkalamiz o'rtangizda okukachilik buzilmasa bo'ldi. Bo'ldi, xo'p, shu joy menga bo'lma, o'raveraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men joyim. Sen xafa bo'lib o'tirmaysan? Yo'q, faqat shu qishloqdagilar noto'g'ri tushunmasin degan maqsadda aytmayman. Yo'q, tushunmaydi. Xo'p, xo'p, charchamang. Bo'pti. Xo'p. Joyini ber, minnat qilyaptim endi bu. Hali ko'rasan. Qishloqdoshlaringni oldi, qo'n-qo'shlaringni oldi, bir yuzingni yerga qaratib qo'y. Shu joyi menga sotgan, palon pulga degan gap chiqaraman hali. Qarab turgin. Dada, zo'r bo'ldi. Nima bo'ldi? Bugun mazza qilib tovuq go'shti yeymiz. Tovuq go'shti? Qataymiz tovuq go'shti. Bilmadim, akam tutib keldi, oyim so'ydi dedi, so'ydi. Voy, mazza ekan-da bugun, ha? Oyin qani o'zi? Oshxonada. Jirayxonlarni chakkalarga taqib olib qaynatma sho'rva qilyaptilar. Voy. Oyin yetvor menga qizim, oyin yetvor. Ha, hormang, dadajon, charchamayapsizmi? Salomat bo'ling, rahmat. Ha? Voy, nimaga pishmagan gilos terib yeb yursan? Aytmasangiz ham bildim, nordon ekan hali. Nima aytirasan, hali pishmagan ku bu? Hammasini. Voy. Voy, nima deyapti qizing? Qanaqa tuv? Pishirotgan ekansan? Voy, bugun qaynatma ichasiz. Shuncha ish qilganingizga qaynatma sho'rvalarni solib qo'ydi tovuqlarda. Yo'q, tovuqni qayerdan olaring? Qayerdan olaman? Ana Oysara shallaqi bor-u, shang'illaveradi. Ana yon qo'shnim. Jonimga shunday tegib ketdi. Qachon qarasangiz ana tovuqi zarar ko'rganda biznikida yuradi. Pishirib qo'yganmi? Shallaqi bir shang'illaydi, bir shang'illaydi. Mani tovuqim, mani tovuqim deydi. Undan boshqa tovuq yo'qmi? Ana endi pishirib qo'yamiz, endi. Pishirib bo'ldim-ku. Menga qarab, bizning qo'limiz nima bularga bormi? Bittasi molni olib o'tadi, bittasi tovuqni olib o'tadi. O'shanchini ant o'rab qo'ydim panjara bilan. Jonimga tegdi shundoqchi. Lekin o'rab qo'yganim zo'r bo'ldi onasi. Aytmang, gloslarimizni qarang. Menga qarab, Yo'ldoshga hayronman-da. Kallasi ishlamasa-gani, shuncha daraxtlar bilan tip-tip. Voy,
Qo'yavering, endi bildingizmi? Kallasi ishlamagan, men boshida o'zi bilganman, ko'rganimda. Qara shuncha joy, imoratlar qoldi. Men o'rab qo'ydim atrofini, bitta ham kirib chiqmayman. Shuncha daraxt, u bilasanmi? Bu yerda qancha meva bor, voy. Dadasi mancha bir ish qilib qo'ydim. Topladim. Nima ish qilding? Qayerga gap tarqatib tashadim. Nima gap tarqatding yana? Voy, biz bu yerlarni hammasini pulimizga sotib olganmiz dedim. Voy, chaqqon. Mandan ham oldin chaqqonlik qopsan-da. Bilsin, qo'yuvdim. Boyacha o'zining yo'ldoshi bor-ku. Ana setga olib o'rayotganda kelib bir aqllilik qilib ketdi o'zicha. Aka, o'ramen. Bizani qishloqda o'rash yo'q. Uyani qo'ni qo'shlar nima deydi? Dedi. Men aytdim, men joyim bo'lganda keyin o'rayman de. O'raysiz? Ha, kimdir molni olib o'tayotdi dedim. Kimdir qo'limizdan yo'l qo'yib o'tgan dedim. O'zim ham shuni o'ylab turdim. Shu qishloqdagi odamlarga qo'ni qo'shlarga men katta pulga sotib olganman deb bir gap tarqatayman. Mendan oldin chaqqonlik qopsan-da ya. Ha, o'tiramanmi? O'z shuna jonimga tegdi. Unis keladi, oy saris kelib, bir ham shang'i. Bopladim o'zini ham boru. Zo'r qipsan. Menga qarang. Erim jaraq-jaraq pulga sotib olgan bu hovli joyi dedim. Hammasiga. Boplabmanmi? Zo'r qipsan. Kuyi bo'lsin hammasi. Ha, albatta. Bizani kimligimizni bilmaydi hali bular. Menga qara. Ovqating tayyor bo'lib qoldi. Voy, ovqat tayyor. Yuring. Bo'pti, tayyorlab bo'pti. Hozir mana shunda mana shoxlarni shunda to'g'rilab qo'yib, bo'ldi, hozir, hozir bora, bo'ldi. Bo'ling, qo'llaringizni yuving tez-tez. Bo'ldi, ho. Ha, otamni otam. Soddagina otam. Agar hozir odamzod o'zgarib ketganini bilganingizda edi. Oqibat yo'q. Bir-biridan uzoqlashib ketishgan. O'shanda ham allaqachon ularning sirlari oshkor bo'lib, kundan kunga qiliqlari chiqib qolgan bo'lsa ham, baribir ularni qilgan yaxshiligingizni minnat qilmadingiz-da.